Olimlarning aniqlashicha, soch ildizida qon aylanishining pasayishi yoki sirkulyatsiyasining buzilishidan sochlar to'kilar ekan. Soch va soqol o'stiradigan vositalar sochlarning ildizida qon aylanishini yaxshilar va buning hisobiga sochlar qayta o'sib chiqishi kuzatiladi. Qachonki original vositalardan foydalansangiz, 100% sifatli va original soch va soqol o'stiradigan vositalarni bir necha yillik tajribaga ega Beg Savdo internet magazinidan sotib olishingiz mumkin. Vodiy TV obunachilari uchun 10% chegirma va Rossiya bo'ylab bepul dostavkasi mavjud. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma bering va ishonchli mahsulotlardan foydalaning. Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalimizning tengi yo'q muxlislari. UFC va MMA olamida yuz berayotgan so'nggi xabarlarni sizlarga yetkazishga tayyor bo'lib turibmiz. Demak, bugungi rolik anonslari bilan tanishing. Mahmud Murodov vataniga qaytib keldi. Hamyurtimiz Buxoroda yangi mashina sotib oldi. Qora toychoq Mahmud Murodovga nech pulga tushdi? UFC prezidenti Dana White Habib Nurmagomedov uchun 4 ta raqibni e'lon qildi. Habib 30-chi jangini bulardan kimga qarshi o'tkazadi? Promotion prezidenti Tony Ferguson uchun nega aynan Charles Oliveira'ni raqib qilib tanlaganiga fikr bildirdi. Bugungi roligimizda shu va boshqa qiziqarli xabarlar bilan o'rtoqlashamiz. Undan tashqari Mahmud Murodovning yangi mashinasini qanday rusumda ekanligini ham namoyish etamiz. Aytgancha, GM kompaniyasini sevuvchilar, Mahmud Murodovning yangi mashinasi sizga yoqmasligi mumkin. Tushungan bo'lsangiz kerak. Qani unda do'stlar, yangiliklarimizni boshladik. Dunyoning eng boy insonlarining barchasining bir gapi bor. Siz pul uchun emas, pul siz uchun ishlash kerak. Hozirgi zamonda telefondan turib pul ishlasa bo'ladimi? Javob: albatta, buning imkoni bor. Faqat buning uchun siz harakat qilishingiz kerak. Misol uchun, bugun men Avalon saytiga 50 ming rubl depozit qo'ydim. Bu pullar 14-inchida jami 60 ming rubl bo'lib qaytadi. 3-dekabr kuni biz o'sha pullarni birgalashib yechib olamiz. UFC prezidenti Dana White Tony Fergusonning navbatdagi raqibi Michael Chandler emas, balki Charles Oliveira bo'lish haqida ma'lumotlarga izoh berdi. Tashkilot rahbarining so'zlariga ko'ra, sobiq Bellator chempioni Michael Chandler Fergusonga qarshi jangini qabul qila olmagan, chunki oktyabr oyida u Habib Nurmagomedov va Justin Gaethje o'rtasidagi titul jangi zaxira ishtirokchisi sifatida vazn tashlagan va shuning uchun dekabr oyiga yana bir marotaba vazn tashla olmaydi. Esingizda bo'lsa, Chandler zaxira jangchi sifatida Abu Dabida vazn tashlagandi. Shuning uchun u dekabrdagi Fergusonga qarshi jangga rozilik bermadi. Shunday qilib, biz oldinga qarab harakat qilishga qaror qildik va Ferguson Oliveira o'rtasidagi jangni tashkil qildik, dedi Dana White UFC 255 turnirdan keyin. Shuningdek, Dana oktagonda Michael Chandlerning UFC'dagi debyut jangiga mezbonlik qiladigan ikkita jangchini nomladi. Endi biz Chandler bilan kim jang qilishini aniqlashimiz kerak. Shubhasiz, bizda ikkita nomzod bor: Justin Gaethje va Dan Hooker. Ammo men bu savolga hozircha javob bera olmayman. Keling, hamma narsa qanday kelishini ko'raylik. Eslatib o'tamiz, Tony Ferguson va Charles Oliveira o'rtasidagi jang 12 dekabr kuni Las Vegasda bo'lib o'tadigan UFC 256 turnirida bo'lib o'tadi. UFC rahbari Habib Nurmagomedovning 4 ta potensial raqiblarining ismlarini oshkor qildi. UFC tashkiloti yengil vazn toifasidagi amaldagi chempion Habib Nurmagomedovning navbatdagi raqibini aniqlash uchun ikkita qiyin janglarni o'tkazadi. Birinchisi Tony Ferguson va Charles Oliveira o'rtasidagi jang bo'lib, ular 12-dekabr kuni Las Vegasdagi UFC 256 musobaqasida to'qnash kelishadi. Va 23-yanvar kuni Abu Dabidagi UFC 257 musobaqasida Conor McGregor va Dustin Poirier potensial chempionlik uchun jang qilishadi. Bu yigitlardan biri albatta Habib bilan jang qiladi, deydi UFC prezidenti Dana White TMZ Sport nashriga. Eslatib o'tamiz, Habib Nurmagomedov Abu Dabidagi UFC 254 musobaqasida Justin Gaethje'ni mag'lubiyatga uchratgandan so'ng professional faoliyatini yakunlagani haqida e'lon qilgandi. Ammo tashkilot rahbari Habib bu so'zlarni hissiyotlarga berilib aytganiga va uni oktagonga qaytishiga ishonmoqda. Habibning qaytishi haqida uning menejeri Ali Abdulaziz bir necha bor ishora qildi. U so'nggi intervyusida UFC chempioni va tashkilot rahbari o'rtasida bo'lajak uchrashuv haqida gapirdi. Voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz. O'zbekistonlik birinchi UFC jangchimiz Mahmud Murodov kuni kecha vataniga uchib keldi. Bu haqida uning Instagram'dan bilish mumkin. Bo'lajak chempionimiz O'zbekistonning Buxoro shahriga oila a'zolarining oldiga kelgan. Undan tashqari Murodov poytaxtimizda barpo etilgan sport zaliga ham tashrif buyurdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, shuncha vaqtdan so'ng nihoyat o'z vatanimga qaytib kelganimdan xursandman. Pandemiya, karantin va qiyinchiliklarga qaramay, vatanimiz har bir insonning qalbiga yorug'lik baxsh etadigan ushbu iliqlikni saqlab qolgan. Jahon sportida uzoq tanaffus bo'lganiga qaramay, milliy sport jadal rivojlanish bilan davom etmoqda.
Buni barcha xalqaro standartlarga javob beradigan ushbu sport markazi misolida ta'kidlash mumkin. Sportchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar ularning yanada rivojlanishiga ta'sir qilishi shubhasiz. Ushbu ijobiy o'zgarishlarning ortida hukumatimizning mashaqqatli mehnati turibdi. Shaxsan o'zim va nafaqat MMA, balki boshqa sport turi vakillari ham har tomonlama qo'llab-quvvatlayotgan Otabek Umarovga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolmoqchiman. Barcha sportchilar nomidan sizga sog'liq va kuch-quvvat tilaymiz. Chunki sizning qo'llab-quvvatlashingiz bilan O'zbekiston kelajagi sog'lom va kuchli qo'llarda bo'ladi. Undan tashqari Mahmud Murodov o'zining yangi avtomobilini ham namoyish etdi. Bu barchangiz tanigan va bilgan Chevrolet Tahoe avtomobili. Hamyurtimizni yangi toychoqni sotib olgani bilan tabriklaymiz. Do'stlar, kommentariyaga bu avtorusum nech pul turishini yozib qoldiring. Videorolik yoqqan bo'lsa, oshigan qo'llaringiz bilan like bosib qo'ying. Sizlar bilan MMA va UFC yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali bo'ldi. Ko'rganda görüşgünce.